bizga shunday ko'rinishda tenglama berilgan ax 3X, teng BX x qo'shilgan uch x teng b x qo'shilgan beshga bu yerda biz ixni topishimiz kerak uni a b va qolgan boshqa sonlar orqali ifodalab olishimiz mumkin do'stlar hoziroq videoni to'xtating va bunda o'zingizni sinab ko'ring mana ko'rib turibmiz tenglamamizda xli hadlar ham sonli hadlar ham bor keling x iksli hadlarni bir tarafga sonli hadlarni boshqa tarafga yig'ib olamiz mana o'ng tarafda faqatgina bitta sonli had bor ekan keling o'sha yerda qolaversin va biz x iksli hadlarni chap tarafda jamlab olamiz demak biz o'ng tarafda faqatgina sonli had qolishini istayapmiz va bu yerdan x iksli hadni ayirib tashlamoqchimiz o'ng tarafdan ayiramiz bx xni shunda tenglamaning bir tarafidan qandaydir ifodani olib tashladikmi uning boshqa tarafidan ham xuddi shu ifodani ayirib olishimiz kerak demak chap tarafdan ham ayirib olamiz bx xni albatta bu tenglamani saqlab qolish maqsadida shunda ko'raylikchi chap va o'ng taraflarda nimalar qolyapti mana chap tarafda ax ix qo'shilgan uch ix ayrilgan bx qoldi ayrilgan b x. nimaga biz ularni bir biriga qo'shib bir biridan ayirib olmadik chunki ular har xil hadlar do'stlar demak chap tarafdagi ifoda teng bo'ldi bx dan bx ni ayirsak 0, 0 ga qo'shsak 5 ni 5 hosil bo'ladi aslida olganda chap va o'ng taraflardan bx ni ayirib olishimizning ma'nosi ham shunda edi bu yerda faqatgina sonli hadni qoldirish va bir yo'lakay chap tarafda barcha ksli hadlarni jamlab olish endi keling mana chap tarafdagi ifodamizning har bir hadida x bo'lganligi sabab biz mana shu xlarni qavsdan tashqariga chiqarib olamiz buni ham chiqaramiz buni ham chiqaramiz va bitta qilib yozib olamiz shunda x ko'paytirilgan qavs ochiladi va qavsning ichida a qo'shilgan 3 ayrilgan b a qo'shilgan 3 ayrilgan b qoladi qavsni yopamiz va bu ko'paytma teng 5 ga ana endi biz chap tarafda faqatgina x qolishini istayapmiz chunki biz x xni nimaga tengligini topib olmoqchimiz shuning uchun bu yerda bu tenglamamizning chap va o'ng taraflarini mana bu ifodaga bo'lib olamiz shunda chap tarafni chap tarafni ham bo'lamiz a qo'shilgan a qo'shilgan 3 ayrilgan b ga ayrilgan b ga qavslarni ham qo'shib qo'yamiz va o'ng tarafni ham mana shu ifodaga bo'lib olamiz bo'lingan a qo'shilgan uch ayrilgan b ayrilgan b ana endi chap tarafda mana bu ifodalar qisqarib ketadi va faqatgina x ning o'zi qoladi shunda x teng bo'ladi mana shu ifodaga biz buni ortiq qisqartira olmaymiz ortiq soddalashtira olmaymiz shuning uchun mana shunday ko'rinishda yozib olaveramiz besh bo'lingan besh bo'lingan a qo'shilgan 3 ayrilgan b ayrilgan b va biz bo'ldik bu bizning natijamiz keling endi yana shunga o'xshash boshqa bir tenglamani ko'ramiz mana u bizda a ko'paytirilgan qavsning ichida 5 ayrilgan x teng bx ayrilgan 8 ga. keling bu yerdagi qavslarni ochib yozib olamiz avvalo demak biz mana shu a ni qavsning ichidagi har bir xatga ga va -x ga ko'paytirib olmoqchimiz shunda a ni 5 ga ko'paytirsak 5 a ayrilgan a ni x ga ko'paytiramiz ax hosil bo'ladi 5 a ayrilgan ax teng bo'ladi teng bo'ladi bx ayrilgan 8 ga. ana endi keling bu yerda ham x iksli hadlarni bir tarafga sonli hadlarni boshqa tarafga yig'ib olamiz aniqrog'i x iksli hadlarni keling chap tarafda jamlab olamiz sonli va boshqa harflar qatnashgan hadlarni o'ng tarafda yig'ib olamiz shunda biz o'ng tarafda faqatgina sonli va boshqa harflardan iborat bo'lgan hadlar qolishini istayapmiz va bu yerdagi bx ni olib tashlamoqchimiz shunda bu tarafdan ayirib olamiz bu tarafdan ayiramiz b ni demak bu tarafdan ham b ni ayirib olishimiz kerak bo'ladi ana endi do'stlar biz mana bu yerda besh a ham qolishini istamayapmiz keling biz bittada ikkita ishni amalga oshiramiz bu yerdan ham besh ni ayirib olamiz ayrilgan besh a demak boshqacharoq rangda ayrilgan besh a bu tarafdan ham besh ni ayiramiz ayrilgan besh a ana shunday endi keling ko'ramiz nimalar hosil bo'ldi bu tarafda ham bu tarafda ham chiziqlar o'tkazib olamiz va qo'shib hadlarimizni qo'shib ayirib olamiz shunda mana bu yerda 5a dan ayirsak 5 a ni bular qisqarib ketadi 0 qoladi 0 ayrilgan ax, demak minus a ayrilgan bx ning o'zi qolyapti yozib olamiz minus a ayrilgan bx. shunda bular teng bo'ladi bx ksdan bx ksni ayirsak 0. shunda minus sakkiz va minus besh aning o'zi qolyapti bu yerda minus sakkiz va minus besh a endi keling ikkala tarafni ham minus birga ko'paytirib olamiz qarasak mana bu yerda har bir xat manfiy bo'lib ketdi demak bu yerda ax ix qo'shilgan b qo'shilgan b x biz shunchaki har bir hadni minus birga ko'paytirib olyapmiz teng sakkiz qo'shilgan besh a qo'shilgan besh a ana ko'rib turibsiz biz iksli hadlarni bir tarafga sonli va boshqa harflardan iborat bo'lgan hadlarni boshqa tarafga yig'ib oldik keling mana bu yerdagi kslarni qavsdan tashqariga chiqarib yozib olamiz endi demak bularni qavsdan tashqariga chiqaramiz shunda qavsning ichida a qo'shilgan b qoladi x ko'paytirilgan a qo'shilgan b a qo'shilgan qo'shilgan b qavsni yopamiz bu ko'paytma teng bo'ldi sakkiz qo'shilgan besh aga sakkiz qo'shilgan besh a qo'shilgan besh a ana shunday endi biz chap tarafda faqatgina x ning o'zi qolishini istayapmiz chunki biz x xni nimaga tengligini topmoqchimiz keling biz chap tarafni ham o'ng tarafni ham mana bu ifodaga bo'lib olamiz demak chap taraf bo'lingan chap taraf bo'lingan a qo'shilgan keling o'zining rangida yozamiz a qo'shilgan a qo'shilgan b ana shunday va bu yerda ham o'ng tarafni ham mana shunday ifodaga bo'lib olamiz bo'lingan a qo'shilgan b a qo'shilgan b qo'shilgan b ana shunday endi mana bu yerdagi bir xil ifodalar suratdan ham mahrajdan ham yo'q bo'lib ketadi bularni o'chirib yuboramiz va chap tarafda faqatgina x ning o'zi qoladi x teng bo'ldi shunda mana bu ifodaga bu ifodani biz ortiq soddalashtira ololmaymiz shuning uchun mana shunday ko'rinishda yozib olaveramiz demak sakkiz qo'shilgan besh a qo'shilgan besh a bo'lingan bo'lingan a qo'shilgan b a a qo'shilgan b qo'shilgan b ana shunday va bu bizning javobimiz barakalla mana shu tenglamamizning natijasi ya'ni biz kni a b va qolgan boshqa sonlar orqali ifodalab oldik